sizni bir joyda ushlab turish uchun qanchalik harakat qilishlaridan qat'iy nazar, har doim ishonishda davom etishingiz kerak. Davom eting. Nimaga ishonamiz? Nimaga ishonishimiz kerak? Uddalashimiz kerak. Aytyapsiz, nechtasini boshladim, ishonchsiz degan. Uddalayman degan bir ishonch bo'lishi kerak. Agar ishonsak uddalaymiz, ishonmasak qanday uddalaymiz? Ya'ni uddalashimizga bo'lgan ishonch mana shu yo'ldagi ilk va birinchi zabardast bir qadamdir. Agar bu ishonch bo'lmasa, yo'lga chiqishda mantiq yo'q.